Chorxinga sal yetmasdan hozir omning bag'rida arabxona degan joy bor. Qutlug'dir qadamlari, tadbirkor odamlari, temir yo'ldandir rizqi arabxona odamlari. O'zbekchada so'zlashar, bir-birini qo'llashar, mehnat qilib to'q yashar arabxona odamlari. Tartib bordir uyida, torch yetadi to'yida, jonli ijro kuyida arabxona odamlari. Qator-qator to'yxona, oshxona yu choyxona, xizmatdadir siz uchun arabxona odamlari. Katta ariq suvi bor, suvdik halol rizqi bor, omad bo'lsin sizga yor arabxona odamlari. Charxindan narida hosilatga yetmasdan pazdorxonning bag'rida arabxona degan joy bor. Joyida katta yo'lning bo'yida qora oltin tog'i bor arabxona odamlari. Muxtor rais siz uchun tufqa qilar qo'shig'in, omon bo'ling biz uchun arabxona odamlari. Chorvosi bor, nefti bor, sariq oltin bog'i bor, qora oltin tog'i bor arabxona odamlari. Chorvasi bor, nefti bor, sariq oltin bog'i bor, qora oltin tog'i bor arabxona odamlari. Arabxona odamlari. Uylaringizda to'y bo'lsin.